Har bir jon o'lim achchig'ini totuvchidir. Qiyomat va oxirat. Imom Abu Hamid G'azzoliy. Muqaddima. Boqiy va abadiy bo'lgan zot Alloh taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. U o'zidan boshqa barcha mavjudotlarning o'lishlarini istadi. Kofirlarni va gunohkorlarni qabr azobi bilan albatta jazolaydi. Bandalari dunyo va oxirat saodatiga erishishlari uchun ularga payg'ambarlari vositasida amrlarini va taqiqlarini yetkazdi. Bandalari oxiratda azob yoki mukofot olishlarini ularning dunyoda qilgan amallariga bog'liq qildi. Oxirat yo'liga kirib, roziligiga qovushishni o'zi tanlagan va suygan bandalarga oson qilib qo'ydi. Alloh taolo suyukli rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, ul zotning oila a'zolariga va sahobai ikromlarga salot va salomlar yuborsin. Olamlar Robbi ularning ismlarini mu'min musulmonlar orasida mu'tabar aylab e'tiborga sazovor qildi. Bilinki, barcha narsani tiriltirgan va o'ldirgan Alloh taolo Oli Imron surasining 185-oyati, Anbiyo surasining 35-oyati va Ankabut surasining 57-oyatining maoli sharifida. Har bir jon o'lim achchig'ini totuvchidir deb marhamat qilgan. Shu tariqa olamlarning uchta ekanligini bildirdi. Dunyo olamga kelganlar albatta o'ladi. Malakut va jabarut olamiga kelganlar ham albatta o'ladi. Bular dunyo olamida yashovchilar. Insonlar bilan birga quruqlikda, suvda va havoda yashaydigan hayvonlardir. Malakutiy bo'lgan, ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan olam. Ya'ni bu ikkinchi olam farishtalar bilan jin toifalari yashaydigan olamdir. Jabarutiy bo'lgan uchinchi olam esa farishtalardan tanlanganlarning olamidir. Bu to'g'risida Qur'on Karimda bunday marhamat qilingan: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله farishtalardan ham insonlardan ham elchilar tanladi. Haj surasi 75-oyat. Ana shu 3-chi toifa jabarut olamining ahli, muqarrab farishtalar va hamalatul arsh, arshni ko'tarib turuvchi farishtalar va surodiqoti jalol ahli bo'lganlardir. Anbiyo surasining 19-20-oyatlarida bunday deyiladi: وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ Osmonlar va yerdagi borliq unikidir. Uning, Allohning huzuridagi zotlar, farishtalar uning ibodatidan orlanmaydilar va charchamaydilar ham. Ular tunu kun sustkashlik qilmasdan Allohga tasbih aytadilar. Alloh taolo ularni mana shu oyati karima bilan madh etdi. Ular juda sharafli bo'lib, jannat bog'larida kezurlar. Bular Qur'oni Karimda bildirilgan bo'lib, sifatlari keltirib o'tilgan. Ular Haq taologa yaqin bo'lishlari va makonlari jannat bog'lari bo'lishlariga qaramay, baribir o'ladilar. Ularning Alloh taologa yaqinliklari o'lishlariga mone bo'la olmaydi. Aziz birodarim, men senga oldin dunyo o'limini anglatay. So'zlarimni tinglash uchun yaxshilab quloq sol. Agar Alloh taolo va uning rasuli sallallohu alayhi va sallamga qiyomat va oxirat kuniga iymoning bo'lsa, so'zlarimni anglarsan. Senga insonlarning bir holdan boshqa bir holga qanday o'tishlarini naql etib, ularning vasflarini aytib berurman. Bu so'zlarimni Qur'oni Karim oyatlari va sahih hadislar tasdiqlaydi. Inson o'lgach, uning dunyo hayoti tugaydi. Oxirat hayoti boshlanadi. Oxirat hayoti uch qismdir. Birinchi,
qayta tirilgunga qadar bo'lgan qabr hayoti. 2. Qiyomat kunidagi hayot. 3. Jannat va jahannam hayoti. Bu 3-chi hayot cheksiz va abadiydir. 1-chi fasl. Yaratilish. Alloh taolo odam alayhissalomni yaratib, uning belini qudrati bilan siladi va undan 2 hovuch oldi. Birini o'ng tarafidan, ikkinchisini esa chap tarafidan oldi. Har insonning zarrasini bir-biridan ayirdi. Odam alayhissalom ularga qaradi va ularning zarradek ekanini ko'rdi. Voqiya surasining 8-9 oyatlarida bunday marhamat qilinadi. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ بس او 3 طایفه‌دن birinchisi o'ng tomon egalaridir. O'ng tomon egalari bo'lmoq ne saodatdir. 2-chi toifa chap tomon egalaridir. Chap tomon egalari bo'lmoq ne baxtsizlikdir. Shunda odam alayhissalom Alloh taolodan so'radi. Ey Robbim, jahannam ahlining amali nima? Alloh taolo unga bunday marhamat qildi. Menga shirk keltirish, yuborgan payg'ambarlarimga ishonmaslik va ilohiy kitoblarimdagi amr va qaytariqlarimga amal qilmasdan menga isyon qilishdir. Shunda odam alayhissalom Alloh taologa bunday duo qildi. Ey Robbim, ularni o'zlariga guvoh qil. Ular jahannam ahlining amalini qilmaydilar deb umid qilaman. Alloh taolo ularning nafslarini guvoh qilib, men sizlarning Robbingiz emasmanmi? Deb so'radi. Ular, sen Robbimizsan. Biz guvohlik beramiz deyishdi. Ularning bu tasdiqlashlariga Alloh taolo odam alayhissalom va farishtalarni ham guvoh qildi. Bu ahdlashuvdan keyin ularni yana oldingi makonlarga yubordi. Chunki ularning hayotlari faqat ruhoniy hayot bo'lib, jismoniy hayot emas edi. Alloh taolo ularni odam alayhissalomning beliga joylashtirdi. Barcha ruhlarni qabz etib, arshning xazinalaridan birida saqladi. Otaning nutfasi onaning qornida qaror topib, bolaning jismoniy surati shakllanguniga qadar jonsiz holatda bo'ladi. Alloh taolo ona qornida jonsiz bo'lgan bu jasadga ruh berishni murod qilganidan, arshning xazinalarida ma'lum muddat muhofaza qilingan ruhni jasadga kiritadi. Shunda bola qimirlay boshlaydi. Ko'p bolalar ona qornida harakat qiladi. Onasi buni ba'zan biladi, ba'zan bilmaydi. Alloh taolo ruhlardan men sizning Robbingiz emasmanmi deb so'ragan Misoq kunidan keyingi o'lim, ya'ni ruhni arshning xazinalariga yuborishi birinchi o'limdir va ona qornidagi hayot esa ikkinchi hayotdir.